Assalomu alaykum teletomoshabinlar. Eplik kelin loyihasining 3-chi mavsumi davom etmoqda. Ko'rib turganingizdek, 5 nafar ishtirokchi qizlarimiz qolgan. Bugungi darslarimiz, bugungi mahorat darslari, kelinlik darslaridan barchangiz guvohi bo'lasiz. Hamda kun so'ngida qizlarimiz bilan shartlarni bajaramiz. Shart orqali bir nafar ishtirokchimiz bilan xayrlashishimizga to'g'ri keladi. Hozirda mahorat darslarimizga birgalikda yo'l olamiz qizlar. Ketdik. Onangni otangga bepardoz ko'rsatmagin deganlardek go'zallik, nafosat ayollarimizga xos. Chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yurishni barcha qizlarimiz yaxshi ko'ramiz. Bunda esa mutaxassislarimizning o'rni katta. Hozir biz qizlarimiz bilan go'zallik maskaniga yetib keldik. Mana shu maskanning rahbari go'zal opa Ochilova yonimizdalar. Qizlar, sizlarga tanishtirib o'taman. Go'zal opamiz xalqaro tanlovlar g'olibasi, xalqaro stilist, bir necha ko'rsatuvlarda juri a'zolari bo'lganlar. Ayniqsa go'zallikni yaxshi ko'radilar. Ismlari jismlariga monand go'zal opamizdan bugun mahorat darslarini olamiz. Barcha qizlarimiz hayotda juda kerak bo'ladi. O'zimiz uchun, qaynonamiz uchun, qolaversa, jiyanlarimiz, opa-singillarimiz uchun ham mana shu sartaroshlik qizlarimizni go'zal holatga keltirishda albatta yordamlaringiz kerak bo'lib qolishi mumkin oila a'zolarimiz. To'g'rimi go'zal opa? Demak, bugun qizlarimizga aynan nima mavzuda o'tasiz? Nimalarni tushuntirib berasiz? Darslarimiz qanday bo'ladi? Assalomu alaykum. Bugungi shartda qizlarimizga eng bir oson bo'lgan pardozni va pardoz qilinish jarayonini nimadan boshlash kerakligini ko'rsatib o'tmoqchiman va sochni qanaqa qilib oddiy turmaklash, ya'ni ukladka qilishni ko'rsatmoqchiman. Chunki hali qizlarimiz stilist emas, boshlang'ich bosqichdalar. Shuning uchun biroz yengilroq narsadan ko'rsatib, yaxshilab tushuntirib o'tishga harakat qilaman. O'ylaymanki, qizlarimizga ma'qul bo'ladi. Demak, bilmaganlarni o'rganishadi, bilganlarimiz esa yana tajribalarini orttirishadi. Demak, barcha ishtirokchi qizlarimiz, barchangiz zerak bo'lasiz, e'tiborliroq bo'lsangiz, o'zingizga foyda bo'ladi. Yana ish jarayonlariga sho'ng'ib ketamiz. Biron joyga borayotganimizda soch turmagini qilishdan oldin pardoz qilishimiz har doim qulayroq. Chunki pardozdan keyin soch turmagini qilish osonroq va o'shanga mosroq chiqadi. Shuning uchun men biroz hozir pardoz haqida gapirib o'taman. Har doim pardoz qilishdan avval malochka tonikda albatta tozalab olishimiz kerak. Yuvgan bo'lsak ham, nimagaki terida quruq terila bo'ladi. Shunda malachkoda bosib-bosib yaxshi artvosak, tonalkalarimiz yaxshi mukammal yotadi. Hozir demakyaj deyiladi. Birinchi tozalab olgandan keyin pardoz jarayoniga o'tamiz. Pardoz jarayonini hozir men bir oz tayyorlab oldim. Hozir men sizlarga eng oson yo'llarini ko'rsatib o'taman. Albatta, kestichkamiz pushisti bo'lsa, tenimiz oson rastushovka bo'lib oson yoyiladi. Shunda qiynalmasdan teni yoyvorsanglar, har bir makiyajimiz tabiiy chiqadi. O'sha teni yoyilgan, bu tabiiylikka olib keladi. Tenimiz qo'yilganda chiziq bo'lib qolsa, u tabiiy ko'rinmaganligi uchun biroz qo'pol ko'rinadi. Shuning uchun pushisti kesichkalarni tavsiya qilaman. Va buni biroz ko'rsatib o'taman. Uy sharoitida albatta korrektor, konsiler, baza ko'stigidan suradiganlar hammada bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun oddiy tonalkamizni ko'z atrofida yaxshilab surib olib, keyin uni pudra bilan yotqizib, keyin tenimizni yurg'izsak, u mukammal chiroyli bir me'yorda yotadi va ishimiz oson bo'ladi. Buni qilib olgandan keyin o'sha tonalkamizni qo'yib, teng qo'yib, keyin qosh chizishga o'tamiz. Qoshdan keyin tenga o'tamiz. Tenlarni qo'yib bo'lib, kipriklarni qo'yib bo'lib, keyin yuzni qilsak, yuzimiz juda ham toza va chiroyli chiqadi. Professional makiyajda oldin pardozni yuzdan boshlash ham to'g'ri, ko'zdan boshlash ham to'g'ri, kimga qanaqa qulay. Ko'zdan boshlanganda to'kilgan tenlarni yaxshilab tozalab olib, tonalka yotqizsak, shunda tonalkamiz juda ham toza va tiniq chiqadi. Hozirgi kunda glitterli, ya'ni yaltiroq tenlar juda ham urfda.
Buni hozir ko'rsatib beraman. Juda ham oson. U sharoitida qilsa bo'ladigan har sharoitda ko'rsataman. Chunki uyda har xil kestlarimiz bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Mana shunaqa jigarrang va xohlagan rangimizni yoyib qo'yib olgandan keyin barmog'imiz bilan oddiy o'zimizga yoqgan rangni olib ba'zida yangi kelinlar bo'yanishim kerak ekan deb biroz bo'rttirib ham bo'yanishadi. Qora rangdan noto'g'ri foydalanganliklaridan, qora rangdan foydalanmoqchi bo'lsanglar, mayli ozgina ko'rsatib o'taman. Qop-qora rangni juda ham ko'p yoyib yuborishadi. Bunda qora rangdan foydalanib, yana ham yorqin bo'lishni xohlagan kelinlarimga juda ham oz miqdorda, faqat burchakni o'ziga tavsiya qilaman. Juda ham qo'pol bo'lib qoladi buni yoyib yuborsak. Juda ham oz miqdorda qo'ygandan keyin o'sha pushisti kistimizni olib, ustidan коричневыйda buni yoyib yuborsak, yorqinlik beradi, lekin qo'pol ko'rinmaydi. Mana farqi, ochib ko'rsating. Mana shu ko'zga yorqinlik beradi, lekin qo'pol ko'rinmaydi. Juda ham oz miqdorda qo'yishimiz kerak qora ranglarimizda. Подводка qo'ymoqchi bo'lganimizda ko'zni ochib turing. Dumini chiqarib olib, keyin tepasini chizsak shunda подводкамиз бир хил чиқади. Одатда кўпчилик бир хил чиқаришга қийналади. Дум қисмини баланд пастлигини ўзимизга кўриб олиб, кейин кимиб туринг. Тепа қисмини сурсак, осон ва бир хил чиқади. Подводка чизаётганимизда илоҷи борича учига эътибор беринглар. Учи туганланиб, тўхтаб қолмасин. To'xtamasdan tugasa, uchi uchlik chiqsa, u ham tabiiy ko'rinadi. Havoda tugash kerak. Yengil, bosimsiz harakatlanishimiz kerak uchiga. Kiprikni xohishimizga qarab, ko'zimizni shakliga qarab, qalin uzunligi, qayrilgan qayrilmaganligini tanlab olsak bo'ladi. Va borayotgan joyimizga albatta. Borayotgan joyimiz kechki paytga bo'lsa biroz ko'proq qalinroqni tanlaganimiz ma'qul. Kunduzgiga tabiiyroqlarni tanlaganimiz ma'qul. Yosh katta ayollarga ham kiprikni ulasanglar bo'ladi. Faqat ularda biroz boshqacha texnikada qo'yiladi. Uni men eslab qo'ysanglar, anglab yetolsanglar tushuntirib o'tishim mumkin. Lekin bo'ladi klassikchi oddiy texnikada yopishtiraman. Yosh katta ayollarga qovoqlarini ko'tarish uchun oldin kleyni surib, keyin kiprikni yopishtirib, biroz qovoqlarini ustki qismini kiprikka yopishtirsa, unda qovoqlar ochiladi. Albatta, modelimizni ko'zlariga ham bog'liq bu narsa. Endi ko'rib o'tganlaringiz albatta yaxshi, lekin har xil ko'zga 2-3 xil texnikada yopishtiraman. Kleyimizni biroz qotirib olamiz. Hozirgi kundagi urfdagi tenlar yaqinda urfga kirdi-da. Glitterlik va och ranglar. Kiprikdan oldin, qo'yishdan oldin to'sh qo'yib olamiz azgina. Kiprigimiz ochroq bo'lib ajralib qolmasligi uchun. Va nimaga podvodkani juda ham ingichka qo'ydim? Chunki ko'zlarimiz katta-katta podvodkani qalinroq qo'ysak, bu aksincha ko'zimizni kichkina qilib qo'yadi. Chet qismini balandroq qilganim ko'zda chet qismi balandroq ko'rinadi. Ko'zni qora chig'idan burunga qaragan joyini juda ham ingichka qo'yishimiz kerak. Shunda ko'zlarimiz ko'tarilgan chiroyli ko'rinadi. Albatta, ko'zi kichkina, ko'zlari kichkina bo'lsa, kiprikni kesib olamiz. Va kichkina ko'zlarga men podvodka surishni tavsiya qilmagan bo'lardim. Tenda mana shu qora podvodkani o'rniga qora tenda yengil foydalanib rastushovka qilib yuborilsa, ko'z kattaroq ko'rinadi. Podvodka ko'zni kichiklashtiradi.
yengil korreksiya qilamiz. Korreksiya qilayotganda mana shu lab qismidan pastga tushib ketish kerak emas. Yoshimizni battar qattiq ko'rsatib qo'yish mumkin va ozg'inlarga korreksiya qilishni tavsiya qilmayman. Ularga rumiyanani tepa qismidan boshlab tekisroq shaklda qo'yish kerak. Dumbog' yuzlarga qiyaroq shaklda qo'ysak, yuzimiz ozg'inroq ko'rinadi. Ozg'in yuzlarni ayrimlar yana ham rumiyani qo'yaman deb ozdirib tashlaydi. O'shalarga faqat cho'chkasiga qo'yishimiz kerak xolos. Lab bo'yashni menimcha hamma yaxshi eplaydi. Shuning uchun labda alohida bir sirlari yo'q, deyarli. Kattaroq qilmoqchi bo'lsak, kattaroq qilib chizamiz. Konturni mukammal qilib chizib olib, keyin bemalol xohlagan pomadamizni qo'yib olishimiz mumkin. Qismdagi juda ham bosim yengil va juda ham ingichka olib qilamiz. Ingichka olmasak, sochni ildiz qismidan qila olmaymiz. Bizga hajm ildizidan kerak, shunda chiroyli ko'rinadi. Ayrimlarda hajm ildiz qismi pachoq bo'lib, keyin ko'tarilganda bu xunuk ko'rinadi. Shuning uchun kam olib qilishni tavsiya qilaman. Jingalak qilib olaman dazmolda. Jingalagimizni kuchliroq bo'lishini xohlasak, dazmolimizni juda ham ko'proq qayiramiz. Agar yengil, kattaroq jingalak bo'lishini xohlasak, dazmolimizni kamroq qayirib, sekinroq yurg'izamiz. Shunda katta-katta jingalaklarimiz katta-katta boradi. Chovkani ichiga qo'yamiz, qo'shib yuboramiz. Xohlasak ajratib qo'yamiz, xohlasak qo'shib yuboramiz. Ko'rib turibsizki, lakdan qanday ko'p foydalanmadik, chunki bu soch tushib ketadigan soch emas, orqasiga faqat ildiz qismiga sepganman. U juda ham kam qilib ustidan bir martagina sepib olsa yetadi. Dugonalar bormisiz, omonmisiz? Qalaysizlar qizajonlar? Pardoz ham, soch turmagi ham tayyor bo'ldi. Mijozimizni ko'ngillariga yoqqan, qolaversa qizlarimizga ham yoqadigan. Mana shunaqa chiroyli go'zallikni tayyorlashda osona qizlar menimcha qiyin emas. Hammamizga yoqadigan uslubni o'rgatdingiz. Go'zal opa, sizga katta rahmat aytamiz. Mijozimiz ham o'zlari ham go'zal ekanlar. Qolaversa pardozlari ham kechki bazmlarga moslangan bo'lsa kerak, to'q ranglardan foydalanibsiz. Menga ham juda ham yoqadi mana shu pardoz. Qolaversa soch turmaklarini qilasha, qizlar hammamizga yoqadi. Go'zallikni yaxshi ko'ramiz. Ayniqsa bugungi shartimizda go'zal qizlarimizga, ishtirokchilarimizga juda ham kerakli darslar bo'lib o'tdi. Menimcha shartlarimiz aynan shu qada shu uslubda bo'lib o'tsa kerak, sizga qo'l keladi. Qolaversa ish jarayonida sizlarni bir oz kuzatdim, barchangiz jiddiy holatda tomosha qildingiz. Sizlarni kayfiyatingizni ko'taramanmi desam, chalg'itmay qo'ya qolay dedim. Juda ham jiddiy holatda tomosha qilishdi. Menimcha qizlarga eng kerakli darsdan bo'ldi. Yana shogirdlar chiqarar ekansiz, qizlarimizga kerak bo'ladi.
qaynonalarni, jiyanlarimizni sochini turmaklashda balki sizga o'xshab, mana shunaqa mutaxassis bo'lib yetishib chiqishlar ham hech gap emas. Go'zal opa sizga katta rahmat. Go'zallikni yaratishda yana davom etavering deymiz. Rahmat. Rahmat. Ana endi ishtirokchilarimiz bilan birgalikda qaynonani darsiga yo'l olamiz qizlar. Maslahatlar ketidan maslahatlar. Sizlarga juda ham unumli kun bo'lyapti. Yana yo'lda davom etamiz. Katta hayot ostonasida turgan, kelinlikka tayyorlanayotgan barcha o'zbegimni qizlariga qancha maslahatlar aytsang kamdek go'yo. Go'zal qizlarimiz, ishtirokchilarimiz barchalari keyingi manzillarda bu yerda barchamizga tanish bo'lgan qaynona Jumagul opani kutmoqdamiz azizlar. Mana Jumagul opa, assalomu alaykum. O'zlari ham kelib qoldilar. Yaxshi keldingizmi? Sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Demak, ishtirokchilarimiz sizni kutib turishibdi. Har qanday maslahatlar kerakli sizga o'zlaringiz so'zlaringiz bor albatta barchamiz mushtoqmiz. Bugungi mavzuimiz qanday bo'ladi? Bugungi mavzu qizlarimizga kiyimni tejash, o'zlarini ko'proq rasmga olishi, bir-biriga tashashi bo'yicha mavzuni ko'taramiz. Lekin bitta sir bor, Diyoraxon. Hozir telefonni sizga berib qo'yaman. Telefonim yo'qolib qoldi deyman. Qani qizlarimiz qanday tutishar ekan o'zlarini? Qanday holatga tushib qoladi qizlarimiz? Shuni sinab ko'ramiz. Bu albatta hazil, qizlarim. Demak, qizlarimizni sinamoqchisiz. Katta hayotda har qanday holatlar bo'lishi mumkin. Yangi borgan oilalarda o'zlarini qanday tutishlari yoki qanday tutishni bilmasalar, o'rgatasiz, shundaymi? Albatta. Jumagul opamiz juda ham sirli, qiyin bir sinovlardan o'tkazadilar qizlarni. Mayli shunday bo'lsa-da, qizlarga omad tilaymiz. Hozirdan oldindan uzr so'rab qo'yamiz, qizlar. Uzr, qizlar. Marhamat, bo'lmasa. Man kim bu? Yo, man telefon. Bu o'zingiz kim hozir? Ha, o'zim telefon. Telefon o'chdi yo qizlar. Abdudrez bor edi, men bitta stolimizda kelganimizda, lekin telefon qiling. Biz o'rtak bo'lmaymiz. Men o'zim terib berayanda, xo'pmi? Mana. Qani ko'ring. O'chirilgandir. O'chirilgan. O'chirmadingizmi? Qaytdim. Ancha turganda bermadim birantaylar. Yo'q. Lekin bu yerga hozir biz kirganda telefon olib kirmadingiz lekin. Yo'q, hozir bezov qildilar tashqi. Siz telefoningiz yo'q edi hozir. O'zingiz kimmi? Telefoningiz qanaqa? O'zim chexoldagida. Yo'q, taksidan tushganingizda bormi-da? Kirsin deyapti. Sizlar bilan gapirishganimda qo'limda emasmi? Sizlarga ko'rsatdim-ku. Kimga ko'rsatdim shunda? Kimgadir berdim-da. Yo'q, bermadingiz. Men ko'rdim, telefonni bezov qildingiz, keyin bizga chiqib ketdi. Ko'tib ketyapti. Yo'q, men sizlarga ko'rsatdim, ko'rsatdim. Kimgadir berdim-da, kim bordi oldimda? Ana, kech biladi deyman. Yo'q, ko'tib ketyapti deyman. Yo'q, kiring tezroq. O'chirilganmi? Yo'q. Bezov qilmaganman lekin. Yo'q, bezov qilish kerak edi, tashqari bezov qildik. Bezov qildik-ku. Bizga reklama ko'rsatishdan oldin, keyin reklama ko'rsatdingiz-da, aniq Gulmira opa bilan gaplashib ketdingiz, biz qaraylikmi, ketganmiz. Qaraylikmi tashqarini? Lekin men ko'rmadim. Nima qilmaylar-da, hozir kadrdan oldim. Ortiqcha gap bo'lmasin-da, jahlim chiqib qoladi-da keyin. Mana bizni ko'rmadi lekin. Kim bordi? Bezov qilaman deganda kim bordi oldimda? Men ko'rmadim, lekin biz oshnada qolib ketdik. Men bo'lmasam, qarayib ketib qolib ketgandim. Sizdanmi? Yo'q. Sizda bulardanmi? Yo'q, bilmayman, o'g'ris be. To'g'risini ayting, qani turib oringchi bitta. Yo'q, aylanishi ham iloji yo'q ekanmi? Yo'q, rostda men ko'rmadim. Tashqarida qolib tur, kalpochingizni ko'raylikchi. O'ynash mena qizlar desam. Yo'q, hozir to'xtayman, bu yonimizdagi xona qarang, balki o'sha qarasiz. Siz yo'qqa yerda o'tirmay ko'r. Yonimda bu qiz bor edi-da, shuning uchun ko'proq ulardan nima qildim, to'g'risi. Unaqa tayyor yo'qdilik. Qara. Qara shu yoni. Unaqa hayajonlantirmaylik, ma. Hozir nima boshlanmay turib, nima qilib olaylik? Telefoningizni o'chiring, iloji bo'lsa bezovdanmi? Ha, bezov. Sizga telefon qilaman. Ha? Bezovchilarni. Yo'q,
Жоп берді тұршым керезі. Ана мамты без ұқы келәні көрді, мән бары дендір құмар бары дегенсіні көрді. Кен? Кен? Гүлмир апа білән гәпләшті, бізді тәршайға чықтып кетті. Гүлмир апа? Гүлмир ақан? Навада сізге беріп қоймаған мүкін мә? Ана мамты келәні көрді, мән бары дендір құмар бары дегенсіні көрді. Да, дерваринг сенім. Ассаламу алейкум, азиз қызларым. Сүйемсіздер. Хафа болмадыңдар ма? Азгина телефон мавзусы бойынша қазір тойфасыға өтіп кеттік, чүнки көпшілікте телефон жоқалады. Масалан, бепаролықтан хамма нәрсе бой, сандамыды, сандамыды қылып, масалан, еш кімден гумон қылып, айып таба алмайсыз. Айып өзіңізде болады, оның ішінде қанша рәсімлер болады, керекті телефондар болады. Хамма нәрсе шұндан келіп шығады. Бүгінгі мавзумыз шунда, қызларымыз телефон бойынша, телефон жоғалтыш бойынша, бепаролық көшеге ташлап кетиш бойынша, хам қызларымыз көпірақ өзлерінің телефонға көшедімі? Метродамы, базардамы, тойдамы, концерттамы, фақат өзлерінің телефонға алыш білен ары болады. О, концерт қызықтырмайды, мысалы. Бір қылгілері де, яғни той қызықтырмайды, яғни бір тәдбір қызықтырмайды. Мавзуымыз шу торысы. Шын үшін телефонды азгина хазыл тайфасыға өтіп кеттік. Оң қафа болмадыңдар, айлекен? Шу қызларым. Кім де қазір мені? Машетті. Кім қандай құласа шығарды? Сіз қандай немеге түсіп қалдыңыз, мысалы? Мен қайылымға келген бірінші нәрсе неме болды. Біламыз ке, қар бітті қыз яңғы қонадонға барғанды. Мысалы, құдды сізге ұқшып, қайнаңыла сынап көрші мүмкін болады, мысалы. Еңгі келін, нама қылар кен, ма омадымды бетке чопып, сакрап кетадымы, екі бұмызда ұзын айдуарлы қысы боладымы деген нәрсі қайырымға келді. Тұрыс ұзым шо көчіп қалдым, нама бөлеткенді білмей қалдым, чүнкі бұнақы қолады күтіма кенді. Алдымды көпірақ. Бұлыпан мәне елімді, мән сізі елімізді білгенім үшін, қана қадыр бір... Білмәдім, бұл қолетті сөз бұл айты бір ойымен, екен бірінші орында шынақы қолетті қызылайы ұзымызге қойылып қолдым. Хамамыз тіншіләні, бір-бірімізден бұртасы сен алдың, сен алдың қымастан. Бір-бірімізге бүген иттифақ көрдім мен бұл нәрсі арқалы. Жүлейім құрсан болдым дұрысы. Мәсәлі, қама мәңге қырып дүргенде жүлейім күчілей қаяжан боларкен. Чүнкі көпірақ сізге ташадым көріп. Тұры. Таяқшы. Хаққаттан әмі үйқал дедіп ойландым. Чүнкі азыр сүйем кейіп тұқтатылса керейдіп ойландым. Мұхлисаға әйткенізді, мұхлисті қорқоқысы болды хаққаттан. Хаммаға қарап, юық, манамадым, манамадым деп тұрды. Әлекен, хамма біз бірге азыр сүйем кейін тұқтатып, телефон қыдыршыма барығысы керейдіп Сізді әчі қызым? Сізді әчі қызым? Ичкәріге мұқылесе етті ке, што сіз ичкәріге оққырғанызы, нәрсе көрсеткенізе етті, маған шу атырапты болген бұсы, без оққылыңен бұсы, топылсы кереді бойланым. Кейін, бұл ада бірінші ұчырылған шықты, кейін ұдок кетті, дұрым ма? Сіз қандай тасы ұрым біз өзі? Кімдір оп қойды деп ойлайды ма? Достан. Ой, ұчырылған дедейсі. Ұчырылған дедей, кейінізді ұдок кетті ұртты. Яқшы қызлар, хамеларым, бұтты сақна көрінші жүді чырайлы, обар дейді әлекен. Тоғырысы, бір қылы бір-бірге қарайды, мәсәлім, ғруппадағы күрсташылар әчілі бір антасы қол қанғырып болады, оңген де қарып қойшы мүмкін, шыларды, мәсәлім, сынап көрмақ жәді қазір. Қызлар, қазір, маузу телефон бойынша, чүнкі қызларымыз көпірақ қасымға түшіп, мәне яқында болған уақия бұл, мәсәлім, бір ұртағымда болды, ұнаштырудан кейін, ұртағы білен қатты Да, қызыр әсімінің ортағы көрсеткен көре, аялың, мәселі, үйленадыған қызыңды көре дегенде, мәне деп көрсеткен. Көрсеткенде, қызыр әсімі шығып келген ортағының телефонудан. Жүнде, мәне мәш, үй, бұл әсім әнден бар көр. Мәнде үш-төр қылу бар, қарғы күн алышты үшкен әсімлері бар. Ол болаға қандайдар қызлар жөнеткен, таныш қызлары жөнеткен. Келіп шығып, әлігі бала, өші жайды, өзі
چونکی رسمیت سن یهش قصد ایم مسکن سن و کیم که تشکن که من بون رقیونا بطور تام که تشکن من دب هر سن اثبات خلال مده توی بزرگه بو که چه بوجن واقعیه من اشان چند تلفن داره رسم لدن قزلارمز نخواهد اختیار بولشم سکره دوره اوزن چرا این تلفن ده مثلا با خاله ارتباطی تشکش ممکن مثلا من دم من کافیه دم من توی دم من برام بر جای دم من او اوزوچن ساخته کویل سه شونارسه قزل تورمیش که مگه قزلارمز گتیگش لی کیلچگی در حیاتی که هیچ من خبری اومن تاثیر کورسات نیت چونکی قزلارمز اوزن ساختش کرک نموچن قز بالا ی باسو بولش کرک هم من استگی ایفتلی بولش کرک، ایبلی بولش کرک. سیز مثلاً کوپ راستم گشتم خاکم یونالش داوزی زه بویان تر با من وقوع وقوع تاشیز کوپ را قزلر گه. شونا سان تو تاشیز کرک قزل. دورم من. شون کیم که چه بویچه مثلاً اکنچ ماوزو گوته دیگم بسه کیم امیس بویچه تیجش بویچه. نمایشم مثلاً تویدن آلدن 15 تا 20 تا کویلکتر وال شرطه من. قزلر مزگه شرطه ماست. وش فصل یک قرار تکتر کیش میسکره بطل یکی کلن نه بگن بتا توی بولاده گام بسه چون چه تول لکیم اتورب یعنی باشکه کیم آگس کلاده مثلا خال کور میگن توی دیگه کیم کور میگن وش آلدن که کیم لان تیجب مثلا او یعنی کلتا بسه وش دیگه کاستیم چکیب اونو بایدش میز ممکن مثلا دورم تار بسه خازر بازار ده لینتله چکن منا یا آنگه اولش گیره اونه کین گیترش گیره سیم رو پایگم بسه مثلا طولش پایگم بسه هر خل خالت بار مثلا کیم ازگردش بویچه تار بولده موددن قالده بولتر کیو دن تویگه یا که بولتر چکن متریال بول دیگه نلارم کورگن منا قنده شون که نمقه ما قنده خاضر شون که بخاله دیرین چکنه خاضر بخونده اوشه قسله بیم کوستاش لرمز فقط قزل بیزه اوزه اوپیدین یا آقشون زده قنه قدر اوترش بوزه یا قطعنم بوزه کی بارمز که این دیسه ده اینده قزل بوزه باقی دوگانه لرو بگم گرش کی بارم همه دیگه نرس اوزه مزه هم بارده همه قزل بوزه گره خوابه لگه خوابه سوز اکیان اشه نرسه لگه گپ لگه امام قیم خوابه اینده حرکت کنم تیجم کار لگه رایا قلم نیستن اصلا قسم چونکه سیز بیرده بو مزید ترمش که چکن زنگین خوجین اینگزه برنی ایک قلاس نمکه که اوشا بریزیلی می اکیز منگه یخش کویله بیرمیده خوازر توی که کی بارش چون کمیده توریز منگ بیش از منگ دورمه اونی کی بارش لگه چون سیز ایرینگزه کرمانه دن شون چه پلو آله باره آیلنگزه بول لرزرز بر آیلک اک آیلک oilangizni, ro'zg'oringizni shu mana shu pul bilan tejab, tebratishingiz mumkin. To'g'rimi? Qancha tejamkorlikka olib boradi bu? Adasi ana ko'ylagim ko'rishmagan. Shuni chiroyli qilib kiyib boraveraman desangiz, qancha masalan xo'jayiningiz ham xursand bo'ladi. Men borib ketaveraman, lekin unaqa ko'ngil obязательно bitta to'yga olmaganman shu من هم کوچیکی کیله دیگه، هم توی کیله دیگه کیم کپر آلمانده. شانه همی کیپ که دورم آلمان مشتر از دوگانالر بلند کیم آلمانش کیه دوگانالر بار. مثلاً مثلاً او آدم ده هر خل مگه گیجی نکه تور کنید. یه وقت که آیا ورگ کنن، من باش خال یه کنار تو آلمان بسهم، ازین کیم هم بیرم و اون کیم آل ازین کیم ده. شون یه وقت که اولین گامس هیچ برای نکیم نیم مقصود مگم من حتی سینم بلند هم علش کیم نیست فقط ازم چون که ازم کوچی بگرم سبب لی ازم نخام کیم نرم ازم به من از کیپ کی آلم من تو دکه سفر منش کاستیم ده سیاه رنگ تیم مچلر و سیاه رنگ یوب که باره ده خواز رئیس قارشم کی گرم سبب لی شون کاستیم نرشت بود چون شد اوتر شد تیم از چون چه تیم مس نرشت رگم من کیم نرم دیم از لر به من از خواه لگن جمعی کی باره من توی دخام منش کاستیم ازم یک کیسه است، بو کویله که ایلانه. قاره، قاره، کویله که ایلانه. یا سیاه رنگ. مطمئن آن مترس و میولا تولی هم کیسه بود. آن تیجم کار لیک. من ازم از هیچیم زدن که بچقی اپتم آن. اصل قزم. کب قزلارم زنش کیم بویچهام. ترمش بزرگ که تاده. منگه من کوش نمیس. قمت کویله کی تویگه بارده. دو هم منش پر آدی کویله دا بارو را نامو بار می من تویگه. بار مگانم بوسن. دیپ یغلب کوزلریش ایران خانچه زاقلب برادریان کوزلرمز بارم یک کلاس سودسی داشتن است بگم مخزن
Asal kızım? Ben de buna kararsa kop oladı. Çünkü... Hakiki ki. Yok, rastlanan çıkıyor. Ben kopunca, o duhu da size etken de kopunca biti kim ki yürüyüşüyor mu koruman. Lekin bir tarafım var. Ben kımmat pulge biti koyuyor kendine. Uşa pulge, uşta turta narsa alıp koyuş uzun gibi. O da tabi gelme her daim. Arzan basın. Kiyen uşa sıfatı unçayla yakışı bu masayam. Bir martta kiyilgenden kiyen. Ben sana bitta ko'ynini puliga masalan to'rtta ko'yni oladiganlar bo'ladi. Xuddi shunaqa. Xuddi Ezoza hali aytib o'tgandek, to'g'risi bitta to'yga kiygan ko'ynigim boshqa to'yga kiyish xohlamayman. Mana shu uvollikka boradi. Bilan buni uvoli bor. Lekin o'sha siz aytgandek, uvollik masalasi bo'yicha mendan keyin 8 ta jiyanim bor. Har doim ko'ynim o'zimga kichkina bo'lib qolgan ko'ynilar. Men hech borcha uvol qilmaganman, chunki ularga beraman. Mana qizlarim, xulosa chiqarib oldik, to'g'rimi? Demak, tejamkorlik, telefondan ortiqcha foydalanmaslik, kiyimni isrof qilmaslik kelajakda har qanday qizlarimizga bu saboq bo'ldi, to'g'rimi? Ko'rsatuvni ko'rgan qizlarimiz bundan xulosa chiqarib oladi degan umiddamiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda aziz qizlarimiz yana boshqa bir mavzularni ochib ko'rsatamiz. Albatta diqqat bilan kutinglar qizlarim. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz aziz qizlarim. Aziz tomoshabinlar, mahorat darslari hamda kelinlik darslaridan so'ng ishtirokchilarimiz bilan hozir go'zallik saloniga yetib keldik. Bu salonda 5 nafar model ayollarimiz ishtirokchilarimizni kutib o'tirishdi. Shuni aytib o'tishim kerakki, ishtirokchilarimiz bilan ayollarimiz, model ayollarimiz tanish emas. Ular hozirni o'zida tanishishadi. Bu shartlarimiz aynan nima uchun kerak? Go'zal qizlarimiz yangi oilaga kelin bo'lib tushganda, oilada qaynonalarimiz, qaynisingil, qaynagachlar bo'lishadi go'zal qizlar. Shu demak oila a'zolariga yoqish uchun tadbir bo'ladimi, bayramlar bo'ladimi? Mana shunday daqiqalarda sizni yordamingiz kerak bo'lib qolishi mumkin. Mana shu sinovlardan yaxshi o'tishingiz uchun sizlarga mahorat darslari bo'lib o'tdi, o'zingizga ma'lum. Ana endi o'zlaringizni ko'rsatish payti, o'zingizni ko'rsatish vaqti yetib keldi. Qani bo'lmasa modellarimiz kutib qolishmasin, birgalikda ishga kirishamiz. Ko'rib turganingizdek, modellarimiz hamda ishtirokchilarimiz tayyor. Demak, topshiriqimiz shundan iboratki, mahorat darsida o'zingiz ko'rdingiz, ham pardoz, ham soch turmaklarini qilib berdilar go'zal opamiz. Ana endi qizlarimiz pardoz emas, faqatgina soch turmaklari uchun qizlar ballar berlar ekan. Demak, sartaroshlikning qonun qoidalariga ko'ra soch turmagi qanday boshlanib, qanday tugatilishi lozim bo'lsa, ana shunday qilib berishingiz kerak. Barchangizga omad tilaymiz qizlar. Modellarimiz asta-sekinlik bilan tayyor bo'lishmoqda. Birinchi bo'lib Zulxumor modellari tayyor bo'ldi. Ikkinchi bo'lib, marhamat ko'rishingiz mumkin, Farangizi modellari tayyor bo'ldi. Farangiz sal ayyorona yo'tdi desak ham bo'ladi. Chiroyli zirilarni ham taqib qo'ydilar modelimizga yana ham ochirishlari uchun. Juda ham chiroyli bo'ldilar menimcha. Keyingisi esa Shohida modellari tayyor bo'lib qoldi. Ularniki ham o'zgacha chiroyli chiqdi. Yana davom etyapmiz. Hozirda Muxlisa hamda Ezoza ishtirokchilarimiz bajarib bo'lishsagina so'nggi natijalarni e'lon qilamiz. Demak, Ezoza bosh xonada ekanlar. Bu yoni ham ko'rar ekanmiz. Oo, Ezoza xon. Yakka yagona, siz uchun alohida xonalarda ishladingiz. Juda ham chiroyli chiqdi. Menimcha sochlari uzunida yoymadingiz. Demak, yoshlarga monand qilib yig'ishni ma'qul ko'ribsiz, a? Xonalar. Demak, model opamiz qaynona obrazida desak ham bo'ladi. Sizga jarayon qanday bo'ldi? Soch bilan ishlayotganingizda sochingiz ortib qo'ymadilarmi? Ukalamiz burgal edi. Chiqarishga harakat qildik. Demak, yoqyapti sizga jarayon. Hali mijozimizdan hech qanday bir e'tirozlar bo'lgani yo'q. Ish jarayoni hali yakunlanmabdi. Demak, sizdan tezlikni talab qilamiz, chunki ishtirokchilar, sizga raqobatlaringiz, raqobatdosh qizlarimiz deyarli tayyor bo'lib qolishdi. Demak, chaqqonlik bilan ishni bitirsangiz, natijalarni e'lon qilamiz.
mana go'zallik salonining rahbari Nazira opamiz bilan qizlarni kuzatib turibmiz. Sartaroshlik ham o'ziga yarasha mashaqqatni, tajribani talab qilar ekan. Har bir kasb albatta qaysidir ma'noda mashaqqatli, qaysidir ma'noda qiziqarli. Nazira opa, qizlarimizni kuzatib turibsiz. İlk taassurotlaringiz qanday? Qizlar uddalayapti-mi? Hozir qizlarimizni ishlash jarayonlarida kuzatdik, biz ko'rib turibmiz. Qizlarimiz ancha kamchiliklarni juda ham ko'p desek bo'ladi, lekin ko'z yumibmiz. Buni oxirida o'zimizni xodimlarimiz bilan kelishgan holda oxirida shu kamchiliklarni aytib o'tib ketamiz. Bu bizning vazifamiz. Keyin shu kamchiliklar qaytarilmasligi uchun. Shuning uchun mana hozir o'zlarini ishlayotgan nimalarini bilan muloqotlarini ham kuzatib boryapmiz. Bu kelinlarimiz uchun juda ham katta ahamiyatga ega. Avvalambor muomala chiroyli bo'lsa, sizni saloningizda har doim o'zingizga yarasha mijozlaringiz ko'p bo'ladi. Sizning muomalangizga, ko'rinishingizga qarab ular sizga o'zlarini nimalarni iliqliklarini bildirishlari mumkin. Albatta, eng asosiysi xushmuomalalik, odoblilik. Ayniqsa o'tgan safargi mavsumimizda bunga yana ham guvoh bo'lganmiz. Aynan muomala madaniyati qizlarimiz uchun eng kerakli deb hisoblaymiz. Ba'zi qizlarimiz taroqlarni tushirib yuborishdi. Ba'zi qizlarimiz avval sochni keyin pardozni, ba'zi qizlarimiz aksincha o'ziga yarasha kamchilik yutuqlar bor. Menimcha qo'llardan kelyapti. Hech ham sartaroshlik bilan shug'ullanmagan qizlar bugun modellarini go'zallashtirishmoqda. Hozirni o'zida ko'rib turishimiz mumkin. Modellarimiz o'zgarib ketishdi. Juda ham chiroyli bo'lishyapti. Qo'llaridan keladigan umidamiz. Demak, natijalarga o'zimizni fikrlarimizni bildiradigan aynan vaqtlarimiz keldi. Go'zallik salonining rahbari Nazira opa boshchiliklarida birinchi ishtirokchimiz birinchi bo'lib yakunladilar. Zulxumor ishtirokchimizning modellarini umumiy ko'rinishlari, kamchiliklari, yutuqlariga birma-bir aytib o'tasiz fikrlaringizni. Bu ishtirokchimizning umumiy ko'rinishlari juda ham chiroyli, talabga javob beradi to'yga, to'y marosimlariga borishga. Kamchiliklari bosh o'tib etdilar, sochlari ozgina kuygan deb, lekin o'shanda ham ozgina yaxshilab tortish kerak edi, lekin bu kamchilikni juda ham chiroyli qilib uddasidan chiqib ketdilar. Injiqliklariga qaramasdan chiroyli qilib yakunlab berdilar. Injiqliklariga. Mijozga ham juda ham yoqdi menimcha. O'zlarini turli xil suratlarga oldilar. Demak, rahmat fikrlari uchun. Zulxumorga ham alohida rahmat. Keyingi ishtirokchimiz Muxlisa. Bu qizimizlarni hozirgi yakunlagan ishlari yaxshi, lekin boshlarini asosan teglari qurimagan holda ish boshladilar. Keyin uni yopib ketishga harakat qildilar, lekin uchlariga agar ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, yaxshi jingali qilinmagan, uchlari yaxshi yopilmagan. Buni oxirida ham sochlariga shakllanishiga ozgina urg'u berishlari kerak edi. Cho'lkalarini juda ham yuzlarini yopib qo'yganlar. Shu agar kamchiliklarni aytmasa, umumiy ko'rinishini yopganlar. Umumiy ko'rinishlari yaxshi. Menimcha jingaliklar juda ham chiroyli bo'lgan. Yo'q, mana qovurg'alarni yopishga harakat qildi. Qovurg'alarni yopishga harakat qilgan, lekin teglarida mana bunaqa qop ketgan sochlari bor. Mana bu yerda qilinmagan sochlari bor mana. Bularning uchlari hammasi mana kirmagan, qop ketgan qijim bo'lib. Shularni hisobga olish kerak. Demak, keyin boshida taroni tushirib yubordilar. Bu taroni tushirgan juda ham katta aybga kiradi, chunki yerga tushgan taroni alohida yuvib keyin ishlatish kerak mijoz sochiga. Demak, tushgan taroqni yuvish kerak. Ham gigiyenaga ham to'g'ri kelmaydi. Shohida ishtirokchimizning modellari o'zlariga ham o'xshab qoldi shekilli, sochlarining rangi ham o'xshar ekan, jingaliklari ham o'xshadi. Aslida modelimiz ham juda ham go'zal ekanlar. Demak, ta'riflarimiz asosiy umumiy ko'rinishlari yaxshi, lekin bularda ham o'sha boyaga aytib o'tganimdek uchlari g'ijimligicha qop ketgan edi. Keyin sekin uje aylanib borib tekshirish boshlaganimizdan keyin ularni jingali qilib to'g'rilab yubordilar. Mana shunda ham mana bu taraflaridan qolgan. Keyingi ishtirokchimiz yakkama yakka model bilan kurashgan qizimiz. Hech kim yordam bermadi, shuni ham aytib o'tishim kerak. Operatorlarimiz, mutaxassislarimiz shaxsan o'zlari kuzatib turdilar. To'g'ri. Umumiy ko'rinishi o'zgacha qizlarimizgidan, uslublari o'zgacha. O'zgacha, lekin ularning ham ko'rinishlari yaxshi. Umumiy ko'rinishlari. Ko'p umumiy ko'rinishlari yaxshi. Bularda asosiy ko'proq o'sha uzun sochdan birinchi marta chiroyli turmak qilib berganlar uchun hech kim yordamsiz bularnikini yaxshi baholadik. Chunki uncha-buncha birinchi marta qilayotgan prichoskani qizlarimiz qila olmaydi. Yig'ma holatda deganlar, yoshlarga mos qilib, mana o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lishingizlar mumkin, juda ham chiroyli tarzda, kichkina qilib qo'yilmagan. Ketishimiz kerak, bu qizimizga uzun choch tushib, hammaniki kaltaroq bo'lganda
bu kızımız şu hayjonni o'zlarida yengib o'tdilar. Shunaqa vaziyat bo'ladiki, hammani ham choch kalta bo'lmaydi, hammani choch uzun bo'ladi. Ular mijozlarimiz o'zlariga xos nimani xohlash talablari bu kuchli bo'ladi. Shuning uchun bu qizimizga qiyinroq bo'ldi, lekin shuni qo'rqmay olganlarni ham hisobga olib o'tib ketishimiz kerak. Demak, yutug'imiz anchagina katta. Ko'rsatishdirgan bo'lsa bo'ladi. Rahmat, keyingi ishtirokchimiz. Farangiz juda ham o'zgarish katta bo'ldi menimcha. Modelimiz juda ham o'zgarib ketdilar, chiroyli bo'lib ketdilar. Endi mutaxassis ta'riflari. Marhamat. Bularni ham hamma qatori ozgina kamchiliklar bo'ldi, lekin o'sha kamchiliklarni yopishga harakat qilgan holda jingalik bilan chiroyli qilib yopib ketdilar. Lekin umumiy ko'rinishlari chiroyli. Lekin ha shu nimani sekin o'sha ish jarayonini boshlashdan oldin ozgina men yuz ko'rinishlariga e'tibor bersam maylimi deb so'radilar. Bu ham ularni bitta yutuqlari bo'ldi. Bu har bir nima kelgandan keyin, mijoz kelgandan keyin makiyaji bo'ladi, makiyaji bo'lmaydi. Shunda bizani qizlarimiz shunaqaki, nafaqat sochlarini, sochlarini qilib bo'lganda o'zlari g'ashiga nima deydi, nimangizga nima qilgan yuz ko'rinishini ham o'zlari go'zal qilib chiqarib olishga harakat qilishadi bizani mana shu salonimizning qizlari juda ham shunga ahamiyat berishadi. Umumiy go'zallik, bu go'zal bo'lishlari uchun harakat qilish. Harakat. Agarda hozir sochlari, turmaklari chiroyli bo'lib turib, yuz ko'rinishi ozgina pardoz bo'lmaganda, ularda hozir ozgina bo'lsa ham balkamroq bo'lardi. Turmaklari ochilmasdi. Masida ko'rintirib bera olmasdi. Yo'q, shuni tushungan holda maylimi deb so'ragan o'zlarida ham уже bularga qanaqadir biz bal qo'shsak bo'ladi. Demak, bu qizlarda nima deydi, xudo xolisa kelajakda qaynopalari bo'ladimi, qaynisinalari bo'ladimi, shularni shunaqa go'zal latofatli qilib nima mehmondorchilikka yuborishlari bularni kelinlarning qo'lida. Demak, chaqqonlik bilan ishlash jarayonida ham shunaqa sekin muomalada gapirib, mijoz bilan kelinlik iffatini yo'qotmagan holda soch turmagini qildilar. Shu ham meni nimamga jalb qildi. Yoqdi. Demak, natijalarini hammasini ko'rdik. Qolaversa, kamchiliklar, yutuqlar ham bir-biriga qaysidir ma'noda juda ham o'xshash. Ana endi aynan eng oxirgi natijalar hozirni o'zida eshitib o'tamiz. Ballarimiz nechiyu? Qaysi ishtirokchimiz bilan afsuski xayrlashamiz, hozir guvoh bo'lamiz. Mutaxassislarimiz o'zingizga tanish shoh shirinliklar korxonasining rahbari Nazira opa Isroilova boshchiliklarida ular bilan birgalikda mana shu go'zallik salonida xodimasi 20 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan Mohira opa Alimova birgalikda qizlarimiz bilan maslahatlashib baholarni, ballarni qo'yishdi. Hozir aynan ana shu ballarni ijro qilamiz. Qizlar xafa bo'lish yo'q. Baholarni eshitamiz. Farangiz ishtirokchimizga 10 ball berdi. Zulxumor qizimizga 10 ball berdi. Shohida ishtirokchimizga 8 ball berdi. Hamda E'zozda ishtirokchimizga 8 ball. Muxlisa qizimizga 7 ball berdi. Yuqori ballarni olgan qizlarimizni tabriklaymiz. Go'zal qizimiz Muxlisaxon bilan bugun afsuski xayrlashar ekanmiz. O'zini go'zal bir she'rlari bor. She'r yozadi qizimiz. Shunchaki omad chopmagan bo'lsa-da, aslida hayotda yutqizmang deymiz. Hayotda omadingizni bersin qizlar. Muxlisa bilan xayrlashamiz. Aziz tomoshabinlar, natijalarni barchamiz ko'rdik, e'lon qildik. Keyingi haftada yana xonadoningizda mehmon bo'lganimizda bizni ko'rishni aslo unutmaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Xayr.